1936 yıllarda Yaponiyada ommaviy qirg'in biologik qurollarni yaratish uchun Shiro Ishii ismli qo'shtirnoq ichidagi daho javobgar edi. Ishii Yaponiya hukumati nomidan Manchuriyada 731 otryad deb nomlangan laboratoriya qurdi. Uning maqsadi Yaponiya dushmanlarini yo'q qila oladigan darajada halokatli qurol yaratish edi. U yaqin atrofdagi Xitoy qishloq aholisini ushbu biologik qurollar uchun shunchaki tajriba quyonlari sifatida ishlatgan va u yerda erkaklar, ayollar va hatto bolalar ustida tajribalar o'tkazgan. Urush tugagach Qo'shma Shtatlar Shiro Ishining sadistik tajribalari haqida bilib qoldi. Ko'plab fashistlar insoniyatga qarshi jinoyatlar uchun o'limga hukm qilingan bo'lsa-da, Shiro Ishiga ozodlikka chiqishga ruxsat berildi. Xo'sh, bu Yaponiyalikni tarixdagi eng yovuz odam bo'lishga nima undadi va nima uchun unga yer yuzida ommaviy qotillikdan qochishga imkon berildi? Bugun hamma savollarga javob olamiz. Do'stlar, video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lib qo'ying. 100 mingta bo'lishimizga ozgina qoldi. O'zbekiston YouTube'da yana bitta 100 mingtalik kanal ko'payishiga o'z hissangizni qo'shing. Shiro Ishii Yaponiyaning Chiba prefekturasining Chibayama shahrida tug'ilgan. Uning otasi Katsuya Ishii badavlat yer egasi edi. Ishii oilasi eng yirik yer egalaridan bo'lib, mahalliy qishloq va uning atrofidagi qishloqlar ustida feodal hukmronligini amalga oshirgan. Ishii Chiba shahridagi Chiba o'rta maktabida va Ichikawa prefekturasidagi Kanazawa oliy maktabida o'qigan. U ustozining eng sevimli o'quvchisi bo'lib, fotografik xotiraga ega edi. Shiro qiyin matnni ham bir o'qishda boshidan oxirigacha aytib bera olardi. Ba'zi sinfdoshlari uni qo'pol, tajovuzkor va takabbur deb bilishardi. Uning qizi Harumi otasining nohaq hukm qilganini his qilib, odamlar ba'zan uning fikrlash tezligiga yeta olmasdi va bu uni g'azablantirdi va u ularga baqirardi deb aytgan. Rostda har kim fotografik xotiraga ega bo'lmaydi. Kimdirlar uni mashqlar orqali yillar davomida hosil qilsa, millionda balki milliardda bir odamlarga yaratgan tomonidan beriladi. 1916 yilda Ishii Kyoto Imperial universitetining tibbiyot fakultetiga o'qishga kirdi. U 1920 yilda o'qishni tugatdi va o'sha yili universitet prezidenti Akari Torasaburoning qiziga uylandi. U tibbiyot fakultetini tugatgan bo'lsa ham odamlarni davolash qiziqmasdek tuyuldi. Shuning uchun 1921 yilda Ishii Yaponiya imperatorlik armiyasiga armiya jarrohi, birinchi darajali harbiy jarroh, leytenant sifatida tayinlangan. 1922 yilda Ishii Tokiodagi 1-chi armiya gospitali va armiya tibbiyot maktabiga tayinlandi. U yerda uning ishi boshliqlarni hayratda qoldirdi va 1924 yilda aspiranturada tibbiy ta'lim olish uchun Kyoto imperator universitetiga qaytishga imkon berildi. U bakteriyalarni o'rganishni yoqtirardi. Ishii o'qish davrida ko'pincha bir nechta petri idishlarda bakteriyalarni o'rgandi. Ularni o'stirdi va uni tadqiqot mavzusi sifatida emas, balki shunchaki ermak sifatida o'rgandi. U bakteriyalarni uy hayvonlari deb atadi. Bakteriyalarni ko'paytirishdagi g'alati amaliyot tufayli Ishii universitet xodimlarining e'tiboriga tushdi. U sinfdoshlari bilan yaxshi til topishmasdi. Uning ustozi professor Rem Kimura Ishining o'z laboratoriya ishlarini yarim tunda sinfdoshlari tomonidan ehtiyotkorlik bilan tozalangan laboratoriya jihozlaridan foydalangan holda qilishning g'alati odati borligini eslatdi. Xatuni bilan ishlash, ishini sevish bu yaxshi albatta, lekin bu do'stining yuvilgan idishda qilinishi va yuvilmagan holatda tashlab ketilishi do'stlarning g'azabini keltirardi. Mana shunday do'stlarning g'azabini keltirgan bo'lsa ham, uning mehnati besamar qolmadi. U 1925 yilda armiya jarrohi kapitan lavozimiga ko'tarildi. Xitoyning Manchuriya hududi 2-chi Xitoy-Yaponiya urushi davrida Yaponiya tomonidan bosib olindi. Bu Yaponiya uchun katta g'alaba edi va ular bu paytga kelib allaqachon Koreyani bosib olishgan edi. Yaponiya ko'plab hududlarni egallayotganda bu yangi Manchuriyani Shiro Ishii tajriba maydonchasi sifatida qaradi. U biologik qurollarning nazariy g'oyalarini o'rganib, uni dahshatli zararlarini real hayotga olib kelmoqchi edi. Xuddi James Bond filmidagi yovuz odam kabi u butun insoniyatni qirib tashlamoqchi emas, balki Yaponiya dushmanlarining hammasini qirib tashlamoqchi edi. 1928 yilda Yaponiya armiyasi tibbiyot xizmati kapitani Shiro Ishii ilmiy ma'rifiy maqsadlarda Yevropa, Osiyo va Shimoliy Amerika mamlakatlariga sayohatga chiqdi. 1,5 yildan so'ng Yaponiyaga qaytib, urush vazirligiga bergan hisobotida u arzon va ayni paytda kuchli urush vositasini olish vaqti kelganini ta'kidladi. Kapitan harbiy bo'limni hujumkor bakteriyalarga qurol g'oyasiga e'tibor qaratishga ishontirdi. 1930 yillarning boshlarida Ishii Yevropadagi yetakchi bakteriologik laboratoriyalarni aylanib chiqdi. Safardan keyingi hisobotda olim biologik qurollar Yaponiya imperatoriga katta ustunlik berishi mumkinligini isbotladi. Bu vaqtga kelib Shiro Ishii shunday kuchli ediki, shaxsan imperatorning o'ziga Manchuriyada laboratoriya yaratish uchun mablag' so'rashga muvaffaq bo'ldi. Artilleriya snaryadlaridan farqli o'laroq u inson kuchini bir zumda o'ldirishga qodir emas, ammo bakteriyalar bilan to'ldirilgan bu chig'anoqlar inson tanasi va hayvonlarga shovqinsiz ta'sir qiladi va sekin ammo og'riqli o'limga olib keladi. Chig'anoqlarni ishlab chiqarish shart emas, siz odamlar ko'proq tanlaydigan narsalarni ishlatishingiz mumkin. Masalan, kiyim-kechak, kosmetika, oziq-ovqat va ichimliklar va hayvonlar orqali ham yuqtirishingiz mumkin. Hatto siz bu bakteriyalarni havoda ham purkashingiz mumkin deb yozgan Ishii. Shundan so'ng ruxsat olinib, 731 qism deb nomlandi.
U yerda oldindan dahshatli tajribalar o'tkazish reja qilingan bo'lsa-da, rasmiy ma'lumotlarda epidemiyani oldini olish, suvni qayta ishlash deb nomlangan. Go'yo ular suvni qayta ishlash bo'yicha tajribalar o'tkazgan. Nima uchun bunday nomlandi? Chunki ishining asl maqsadi o'rganilgan biologik qurollar sirligicha qolishi kerak edi. U imperatordan ruxsat so'ragandan keyin ularga eng zamonaviy asbob-uskunalar uchun katta byudjet ajratib berildi. Hisobot Yaponiya harbiy rahbariyatini hayratda qoldirdi va 1932-yilda urush vaziri Sadao Araki ko'rsatmasi bilan biologik qurol ishlab chiqarishda maxsus kompleks yaratish uchun mablag' ajratildi. Laboratoriyaning qurilishi Yaponiya tomonidan bosib olingan Manchuriyada, Harbinda viloyatining asosiy shahridan 20 km janubda boshlandi. Shiroishi otryad rahbari etib tayinlandi. Yaponiyaning nufuzli ta'lim muassasalarining eng yaxshi bitiruvchilaridan ilmiy xodimlar jalb qilindi. Bu aytganimdek, rasmiy ravishda majbua kvantum armiyasining suv ta'minoti va profilaktikasi bosh boshqarmasi deb nomlangan. Atriyatning joylashishi aynan Xitoyda bo'lishi bu tasodif emas. Masalan, biologik moddalar oqib chiqadigan bo'lsa, bu Yapon aholisiga zarar bermaydi. Jonli materiallar ham Xitoydan ancha ko'proq. Bu binoning qurilishi ham ishoning sizni dahshatga soladi. Bu binoni qurish uchun 300 ta oddiy dehqonning uylari shunchaki yoqib yuborilgan. Butun maydon xandaq va tok o'rnatilgan tikan simli panjara bilan o'ralgan edi. Shuningdek, ushbu hududda aerodrom, elektr stansiyasi, temir yo'l tarmog'i, turar joylar, o'quv markazxonalari, 100 kishiga mo'ljallangan qamoqxona, ko'plab laboratoriyalar, stadion va hatto Sinto ibodatxonasi joylashgan. Qurilish 1 yildan ko'proq vaqtni oldi. Ushbu otryadga aviatsiya bo'linmasi egalik qilgan, uning qiruvchilariga hudud ustidan uchib o'tgan har qanday uchish apparatini urib tushirish buyurilgan. Rasmiy ravishda 731-chi otryad imperatorlik armiyasida epidemiyaning oldini olish va suv ta'minoti bo'limi hisoblansa-da, biroq bu faqat shunchaki rasmiy nom ekanini siz tushundingiz. Bo'limaning asosiy maqsadi SSSR AQShga qarshi mumkin bo'lgan biologik urushga tayyorgarlik ko'rish edi. Umuman olganda bo'limada 3600 ga yaqin odam ishlagan. U yerda taniqli professorlar, stajyorlar, universitet talabalari, harbiy va ishchi xodimlar bor edi. 731-chi qism turli xil bo'limalarga bo'lingan bo'lib, ularning har biri o'z vazifalariga ega edi. 1-bo'lim tirik odamlar bubonik vabo, kuydirgi, tifo isitmasi va sil kasalligini o'rganish. 2-bo'lim dalada ishlatiladigan biologik qurollarni o'rganish, xususan mikroblar va parazitlarni tarqatish uchun asboblar ishlab chiqarish. 3-bo'lim biologik vositalarni o'z ichiga olgan qobiqlarni ishlab chiqarish. 4-bo'lim bakteriyalarni ommaviy ishlab chiqarish va saqlash. 5-bo'lim kadrlar tayyorlash. 6-8-bo'lim uskunalar, tibbiy va ma'muriy birliklar. Tadqiqotlar uchun mana shunday odamlar tanlangan. Oddiy jinoyatchilar, asirga olingan askarlar, Yaponiyaga qarshi bo'lgan partizanlar, siyosiy mahbuslar, uysizlar va aql zaiflarini o'z ichiga olgan keng doiradagi aholini qamrab oladigan tarzda tanlangan. Shuningdek, Kempeytay harbiy politsiyasi tomonidan hibsga olingan odamlardan tajriba quyonchalari jalb qilingan. Harbiy jandarmeriyasiga doimiy ravishda buyurtmalar kelib tushdi. Bizga erkak, ayol yoki bunday yoshdagi bo'yi va irqi bo'lgan bola kerak. Xomashyo yetishmaganida Yapon jandarmlari agar u aytilgan tavsiyaga mos keladigan bo'lsa, ko'chadan butun oilani osongina olib ketishlar mumkin edi. Tajriba sifatida yollangan odamlar 3600 dan 10 minggacha bo'lishi mumkin. Bularning 70% xitoyliklar, qolgani SSR, Koreya va boshqa davlatlardan bo'lishgan. Ko'plab tadqiqotchilar urush davridagi Yapon olimlarini aynan biror foydali tajriba uchun mayli keling, aynan biror biologik qurol yaratish uchun ham odamlardan foydalanishganiga shubha bilan qarashadi. Balki ular shunchaki bu narsadan zavq olishgan. Misol uchun, bir tajribada ular 3 kunlik chaqaloqlarni muzlab o'lish vaqtini hujjatlashtirishdi. Bu nimaga kerak? Osaka universitetining faxriy professori Nagakawa Yonezo urush paytida Kyoto universitetida o'qigan va eksperimentlarning video yozuvlarini ko'rgan. Uning so'zlariga ko'ra, otryad olimlari o'z vazifalariga juda o'ynoq yondashishgan va u shunday degan: "Professional qiziqish degan narsa bor. Agar biz buni qilsak, nima bo'lar edi? Boshni kesish tibbiy maqsadlarda biror foyda keltiradimi? Yo'q. Bu shunchaki o'yin. Professional odamlar ham o'ynashni yaxshi ko'radilar." O'lim guruhi a'zolari nimalar qilishdi? Keling, ularning faoliyatini batafsil ko'rib chiqaylik. Viviseksiya. Biologiyani tushunmaydiganlar uchun bu nima ekanligini tushuntirib beraman. Viviseksiya bu tananing funksiyalarini o'rganish uchun qilinadigan jarrohlik operatsiyalar. Ko'pgina zamonaviy mamlakatlarda hayvonlarni viviseksiya qilish og'rig'ini qoldiruvchi vositalar yordamida amalga oshirilishi kerakligi to'g'risida qonunlar qabul qilingan. 731 sonli eksperimentchilar tirik odamlarga viviseksiya o'tkazdilar va ba'zi hollarda bu og'ir qoldiruvchilarsiz qilindi. Operatsiyalar odatda jabrlanuvchining o'limi bilan yakunlandi. Viviseksiyalar mahbuslar turli kasalliklar bilan kasallanganidan keyin amalga oshirildi. Tadqiqotchilar kasalliklarning inson tanasiga ta'sirini o'rganish uchun organlarni olib tashlash orqali invaziv operatsiyalarni amalga oshirdilar. Zarar paytida qon yo'qotish faol o'rganildi. Buning uchun eksperimental oyoq-qo'llari amputatsiya qilinib, olib tashlangan oyoq-qo'llar ba'zan tananing qarama-qarshi tomonlariga qayta ulangan. Ba'zi mahbuslar jarrohlik yo'li bilan oshqozonni olib tashlashdi va qizilo'ngach yana ichakka biriktirildi. Ba'zi organlar olib tashlandi. Bular miya, o'pka, jigar. Imperator armiyasi jarrohi Ken Yuasning urushdan keyingi bayonotlariga ko'ra, trigo
odamlarga vivisektsiya qilish amaliyoti hatto 731-chi atriyaddan tashqarida ham keng tarqalgan edi. Uning hisob-kitoblariga ko'ra, Tony Continental hududida kamida 1000 yapon askari ushbu amaliyotda qatnashgan. SSR bilan urush past haroratli sharoitda bo'ladi. Yaponiya qo'mondonligi buni tushundi. Shuning uchun 731-chi atriyadning vazifalaridan biri sovuqni o'rganish edi. Atriyad a'zolaridan biri Hisato Yoshimura odamlarga past harorat ta'sirida tajribalar o'tkazdi. Tajribalar davomida mahbuslar sovuqqa olib ketilib, muzlashni kutib oyoq-qo'llarini suvga botirdilar. Muzlatilgan joylarga tayoq bilan urilganda taxtaga urilgan tovushga o'xshash ovozlar paydo bo'ldi. Keyin muz tozalandi va jabrlangan joylar turli xil protseduralarga duchor bo'ldi. Masalan, suv quyish, olovga tekkizish va boshqalar. Atriyad a'zolari infeksiya yuqtirgan va yuqtirilmagan mahbuslar o'rtasida zo'ravonlik bilan jinsiy aloqada bo'lishga majburlashgan. Agar ular rad etishsa, darhol otib tashlandi. Tajribalar doirasida jinsiy zo'ravonlikdan tashqari mahbus ayollar soqchilar tomonidan ham zo'rlangan. Tadqiqotlar faqat biologik qurollar bilan cheklanib qolmadi, balki an'anaviy qurollar ham sinovdan o'tkazilgan. Bunda odamlar bir xil qoziqlarga bog'langan va granatalar, kimyoviy moddalar, nayzalar va pichoqlar uchun nishon sifatida foydalanilgan. Ular biologik qurollardan foydalanishdimi? Bu savolga ham javobimiz bor. 731-chi atriyad va unga aloqador bo'limlar biologik qurollarni ishlab chiqish va eksperimental joylashtirishda faol ishtirok etdilar. Xitoy aholi punktlari sinov maydonchasi sifatida tanlangan. Bakteriologik qurol SSRning uzoq sharq shaharlari va hatto AQSh hududlariga yuqtirish uchun ishlatilishi kerak edi. Shunday qilib, 2-chi jahon urushining so'nggi oylarida Kaliforniya shtatining San Diego shahriga hujum qilish uchun vabodan foydalanish rejalashtirilgan edi. Ammo Yaponiya belgilangan muddatda 5 hafta oldin taslim bo'ldi. 1940 va 1941 yillarda Ningbo va Chande shaharlari ustidan past uchadigan samolyotlardan bubonli o'lat bilan kasallangan burgalar tarqalgan. Tashuvchilar 731 atriyadda tarbiyalangan. Ushbu hujumlar epidemiya va 10 minglab odamlarning o'limiga olib keldi. Qurbonlar orasida nafaqat xitoyliklar, balki bunga tayyorgarlik ko'rmagan yapon askarlari ham bordi. Nanking jangi paytida harbiylar tifo va parotif patogenlarini quduqlar, botqoqlar, uylar va mahalliy oziq-ovqat bilan yuqtirishdi. Epidemiya boshlanganidan ko'p o'tmay, atriyad tadqiqotchilari parotif patogenlarining samaradorligini mamnuniyat bilan ta'kidladilar. Umuman olganda, biologik qurollarning kamida 12 ta keng ko'lamli dala sinovlari o'tkazildi. Kamida 11 ta Xitoy shaharlari biologik vositalar yordamida hujumga uchradi. Shunday qilib, 731-chi qismda bakteriyalarni qanday yaratish va ularni qanday yetkazib berish bo'yicha ishlar olib borildi. Ular 2-3 haftada 45 kilogrammgacha bubonik vaba ishlab chiqarish mumkin edi. Bakteriologik bombalarga kelsak, bu yerda ba'zi muammolar paydo bo'ldi. Oddiy metal korpus juda ko'p portlovchi moddalarni talab qildi. Portlash paytida yuqori harorat tufayli vabo burgalari nobud bo'ldi va metal qoldiqlari dalil qoldirdi. 1938 yilda Shiroishi past haroratda portlagan va iz qoldirmasdan parchalanib ketgan keramikadan bomba korpuslarini yasash g'oyasini ilgari surdi. Bundan tashqari, bakterial massa zararsiz qoldi. Ishi bombalarni sinovdan o'tkazish uchun mahbuslar dalaga olib ketilgan va bir-biridan biroz masofada joylashgan yog'och qoziqlarga bog'langan. Keyin bomba yerga tashlandi va vabo burgalari tomonidan zararlanish radiusi ko'zdan kechirildi. Har insoniy eksperimentlar ning foydali natijalari haqida ko'p narsa ma'lum emas. Materiallarning aksariyati urushdan keyin AQSh armiyasiga o'tdi. 731 atriyadga oid hujjatlar to'plami Pentagon, Washington va Fort Detrickda Walter Reed nomidagi armiya tadqiqot institutining shtab-kvartirasida saqlanadi. Hozirgi vaqtda quyidagi hujjatlar ma'lum. Tibbiy xizmat general-leytenant Shiro Ishi ko'rsatmalari, 731 atriyadning boshqa rahbarlarining ko'rsatmalari, Pinfandagi obyekt tuzilmalarining diagrammasi, har xil turdagi bakteriologik bombalarning sxemalari, Vantun armiyasi qismlarining suv ta'minoti va oldini olish boshqarmasi tuzilmasining diagrammasi va 731 atriyad ishining qisqacha tafsili. So'roq paytida Shiro guvohlik berdi. Unda u bakteriologiya va epidemik tadqiqotlarning oldini olish sohasidagi tadqiqotlarni tasvirlab berdi. Sudda faqat bakteriyaga qarshi vaksina o'ylab topishgani haqida gapirdi. Qilgan yovuzliklari, bakteriyalarni o'zi o'ylab topgani haqida hech nima gapirmadi. Ba'zilarning fikricha, Shiro Ishi urushdan keyin amerikaliklarga jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklarga qarshi dori-darmonlarni ishlab chiqishda yordam bergan. Shuningdek, Koreya urushi paytida AQShning Shimoliy Koreya kuchlariga qarshi bakteriyali qurol ishlatishda qatnashgan, ammo bugungi kunda bu ma'lumotni tasdiqlashning iloji yo'q. 1945 yil avgustda 2-chi jahon urushi tugagani aniq bo'lgach, Yaponiya 731 atriyad bilan bog'liq barcha dalillarni yo'q qilishga qaror qildi. Turli xil hujjatlar va inshootlarni yo'q qilishdan tashqari, barcha asirlarni o'ldirdi. Atriyad a'zolari bo'linma tugatilgandan keyin bir-biri bilan aloqa qilmaslik, shuningdek hibsga olingan yoki asirga olingan taqdirda qabul qilinishi kerak bo'lgan zahar ampuladan foydalanish bo'yicha ko'rsatmalar oldilar. Qanday bo'lmasin, AQSh va SSR qo'shinlari yaqinlashganda, atriyadning bir qismi Sovet qo'shinlari, bir qismi
esa Amerika qo'shinlari tomonidan asirlikka olingan. Shiroishi tajribalar davomida olingan ma'lumotlar evaziga o'z erkinligi to'g'risida AQSh bilan kelishib oldi. Shuning uchun ularning jinoyatlari ko'rib chiqilmadi. SSR qo'liga tushganlar unchalik omadli emas edi. Sovet vakillari AQShliklarga otryadning qolgan a'zolarini berishni talab qilishdi, ammo AQSh tomonidan bu rad etildi. Shuning uchun 1949-yil 25-dekabrda Xabarovskda 731 otryadning 12 a'zosi ustidan sud jarayoni boshlandi. Tasavvur qilyapsizmi, 3600 kishidan atigi 12 kishi sudlangan. Eng dahshatlisi hali oldinda. Barcha sudlanuvchilar harbiy jinoyatlarda aybdor deb topilib, 2 yildan 25 yilgacha muddatga ega bo'lishdi. Bu esa Stalin juda ham qattiq qo'lligini hisobga olsak, bu eng yumshoq hukm deb atash mumkin. Balki SSR ham ushbu olimlardan qimmatli bilimlarni olgandi. Bunga yana bir misol, 12 kishidan hech biri 25 yil qamoqda o'tirmadi. 1956-yilda ular ozod qilindi va o'z vatanlariga qaytarib yuborildi. Urush tugagandan so'ng otryadning ko'plab a'zolari muvaffaqiyatli shifokorlar va ilmiy darajalarga ega bo'lishdi. Ularning ba'zilari o'zlarining shaxsiy klinikalari va tug'ruqxonalariga ega edilar. Masashi Kitano 731 otryadning ikkinchi komandiri, 1950-yilda Yaponiyaning yetakchi farmatsevtika kompaniyalaridan biri bo'lgan Green Cross kompaniyasining asoschilaridan biri bo'ldi. Aytgancha, 80-yillarning oxirida Green Cross kompaniyasining aybi bilan 3000 ga yaqin yapon OIF bilan kasallangan. Shiroishining o'zi urushdan so'ng AQSh mudofa vazirligi tomonidan boshqariladigan eng yirik biomedikal ilmiy tadqiqot muassasasining shtab-kvartirasi Fort Detrick'ga tez-tez tashrif buyurgan. Ehtimol u yangi biologik tadqiqotlar bilan shug'ullangan yoki shunchaki kengashga yordam bergan. 1947-yildan keyin uning aniq joylashuvi va kasbi noma'lum. Shiro 1959-yilda tomoq saratonidan vafot etdi. Insoniyatga foyda bo'lishi uchun minglab odamni o'ldirgan odamni ozodlikka chiqarish qanchalar to'g'ri? Shu haqda fikringizni bilishni juda ham xohlardim. Mani Instagram va Telegramda ham kuzating. Telegramda tez orada jinoyatga oid videolar chiqa boshlaydi. Instagramda esa allaqachon joylangan. Hozircha xayr. He's got that flow, rocking the stage with every show. He's got the moves, he's got the groove.